Allohim, sen Rahmon va Rahim zotsan. Yer yuzidagi urushlarni to'xtatgin. Qon to'kilishiga barham bergin. Qalbimizga rahm shafqat, insonlar orasiga mehr va tushunishni joylagin. Allohim, zulm ostida qolgan bandalaringga yordam ber. Begunoh insonlarni o'zing asragin. Yetimlarga panoh, musibat ko'rganlarga sabr va najot ato etgin. Yuraklarga adovat emas, rahmat solgin. Rahbarlarga adolat, insonlarga insof ber. Yer yuzini tinchlik, xotirjamlik va omonlik maskaniga aylantirgin. Allohim, bizni fitna va urushlardan saqla. Farzandlarimizni qo'rquvsiz, tinch zamonda yashash nasib etgin. Amin. Ya Robbal olamin.